yana keldik. Amma, oyi, mana, mana shu uy. Bu yoq endi sizlarga bog'liq. Ha, o'zi yuredan urgan shekilli, a? Boplar chiqamiz hozir. Yuring, ketdi. Xo'p. Bo'pti bo'lmasa. Xo'p. Mulu daxon. Taqillat ko'ring-chi. Maxsus qo'shiqni Shahnoza Otaboyeva kuyladi. O'ynang onam, jannatim o'ynang. Yana qachon o'ynaysiz bir to'yi o'ynang. Ona jonim o'ynang, farishtam o'ynang. Farzandsizni kiyay, kirilib o'ynang. O'ynang onam, jannatim o'ynang. Yana qachon o'ynaysiz bir to'yi o'ynang. Yaxshi dam oldingizmi? Rahmat. Assalomu alaykum, qo'shnijon. Voy. Qo'shnilar, qo'shnilar. Kelinglar. To'lamora bo'lsin, qo'shnijonlar, xormaylar. Kelinglar mora bo'lsin. Assalomu alaykum, kelinglar, qo'shnijonlar. Voy, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Xush kelibsizlar, kelinglar, kelinglar. Marhamat. Kelinglar mora bo'lsin. Rahmat, rahmat. Mana davlatimiz qurgan yangi chiroyli uylarga kelinlar tushirdim. Xudo xohlasa kelasi yil 5 yil olamiz shu xonadonga. Bitta duo qiling, opajon. Amin. Qarang, shu xonadonlarda har doim o'ynab, kulib yuring. Alloh akbar. Xush kelibsizlar, xushnijonlar.